И последнее это, девочки, это must have. Это карандаши для губ. Я их просто обожаю. Сначала я делаю контуринг и просто наношу любой из блеска. И это выглядит просто потрясающе. Shunaqa chiroyli ko'rinadi. I like. И это, конечно же, вторая подводка. Ikkinchi подводка. Qaranglar, qanaqa rang. Подводка ni rangi qaranglar, qanaqa chiroyli. Ko'zga. Endi sahnaga nima deysizlar? Mana shunaqa sizlarga обзорчик, мини обзорчик. Do'stlar, ko'pchilik so'raydi-ku, Munisa opa, nima kosmetika ishlatasiz deb. Mana shunaqa kosmetikalar ishlataman. Lekin oxirgi payt umuman bo'yamayapman. Faqat ton qilaman, ресница bo'yayman va kontur qilaman блеск bilan, bo'ldi. Все, kerak emas Shahlo ko'zlaring.